Uning lablari peshonamga tegdi. Keyin yuzimga. Nihoyat lablarimiz birlashdi. Bu shunday otashin ediki, men o'sha uzumzor soyasida o'zimni yo'qotdim va qayta tug'ildim. Mening ismim Nafisa. 19 yoshdaman. O'sha yoz hayotimdagi eng esda qolarli yoz edi. Institutdan qishloqdagi uyimizga yozgi ta'tilga qaytgandim. Kunlar bir maromda issiq va sokin o'tardi. Ammo kechalari boshqacha edi. Osmonda yulduzlar charaqlar, havo salqin tortib, allaqanday sirli bir muhit hukm surardi. Qo'shnimiz Saodat opaning o'g'li Azamat. U mendan 3 yosh katta. Bolaligimiz birga o'tgan. Birga o'ynardik, birga ulg'aydik. Lekin men institutga ketganimdan keyin u ancha o'zgargandi. U endi yigitcha emas, haqiqiy yigitga aylangandi. Bo'ylari cho'zilgan, yelkalari kengaygan, nigohlari esa endi bolalarcha beg'ubor emasdi. Ularda boshqa bir ma'no, boshqa bir olif paydo bo'lgandi. Yoki men uni shunday ko'rayotgandim. O'sha oqshom men hovlimizdagi so'rida yulduzlarga termulib choy ichib o'tirardim. Orqamdan tanish, ammo endi chuqurlashgan ovoz eshitildi. Yana yolg'izlikni quchib o'tiribsanmi, Nafisa? Bu Azamat edi. U kulib turardi, ammo ko'zlari meni butunlay boshqacha o'rganardi. Yuragim gupillab ketdi. Salqin havoda o'tirgim keldi, dedim ohista. U yonimga o'tirdi. Bir muddat jim qoldik. Faqat chigirtkalarning chirillashi eshitilardi. Sen ancha o'zgaribsan, dedi u nihoyat, ovozi negadir bo'g'ilib. Go'zallashibsan. Men qizarib ketdim. Boshimni egdim. Sen ham, dedim pichirlab. Suhbatimiz avvaliga bolalik xotiralari bilan boshlandi, kulishdik. Lekin asta-sekin suhbatimiz jiddiylashdi. U shahardagi ishlari haqida, men esa o'qishim haqida gapirdim. Lekin gaplarimiz ular shunchaki gap emasdi. Ular orasida aytilmagan so'zlar, yashirin nigohlar bor edi. Birdan u jim qoldi. Menga shunday tikilib qaradiki. Bilasanmi, Nafisa? Men seni ko'p yillardan beri boshqacha his qilaman. Avvaliga bu shunchaki qo'shnichilik mehri, ukalik mehri deb o'ylardim. Lekin sen ketganingdan keyin seni shunday sog'indimki. Sen ulg'ayganing sari sening ko'zlaring, sening kulgularing meni aqldan ozdirdi. Yuragim qafasdan chiqib ketayozdi. Men so'z topolmadim. Ammo ko'zlarim unga allaqachon javob berib bo'lgandi. U asta qo'limni ushladi. Qo'llari qaynoq, kuchli, ammo shunday mayin ediki. Men qarshilik ko'rsatmadim. Bu men kutgan, ich-ichimdan orzu qilgan lahza edi. Qo'rqyapsanmi? Yo'q. Faqat bu tuyg'u bu shunday kuchli ediki. Yuragim bo'g'zimga tiqilgandek edi. Azamat asta qo'limdan tortib o'rnidan turdi. Meni hovlimiz orqasidagi oy nurida yaltirab turgan uzumzor tomon boshladi. O'sha yerda salqin toklar soyasida biz yana yuzma-yuz keldik. Havo yomg'ir hidiga to'lgandi. Go'yo tabiat ham bu tunning sirli bo'lishini bilgandek edi. Menga yaqinlashdi. Nafasi yuzimga urildi. Uning lablari peshonamga tegdi. Keyin chakkalarimga, yuzimga. Nihoyat lablarimiz birlashdi. Bu mening birinchi bo'sam edi. Ammo bu shunchaki oddiy bo'sa emasdi. Bu yillar davomida yig'ilgan sog'inchning, aytilmagan hislarning portlashi edi. Bu shunday mehrli, shunday ehtirosli ediki. Men ko'zlarimni yumdim. U meni bag'riga bosdi. Uning quchog'i shunday issiq, shunday himoyalovchi edi. Men unga suyanarkanman, butun dunyo yo'qolib qolgandek tuyuldi. Faqat u va men. O'sha tun biz oramizdagi his-tuyg'ularga bo'ysundik. Uning o'pichlari chuqurlashdi, talabchanlashdi. Qo'llari sochlarim orasiga kirib, boshimni o'ziga tortdi. Mening ham qo'llarim beixtiyor uning kuchli yelkasini topdi. Bu men yillar davomida orzu qilgan his edi. Uning qo'llari belimdan pastga sirg'alarkan, men titrab ketdim. Nafisa jonim, dedi u hansirab. Men to'xtay olmayman. To'xtamang, dedim men ham pichirlab o'zimni yo'qotib. U meni avaylab yerga, yumshoq maysaning ustiga yotqizdi.
Oy nuri uzun barglari orasidan tushib, uning yonib turgan ko'zlarini yoritardi. U sekin ko'ylagimning tugmalarini yecha boshladi. Uning barmoqlari tanamga tekkanida men olov bo'lib yonayotgandek edim. Men uyalardim, ammo bu uyat shunday shirin ediki. U yechindi. Uning kuchli, yosh tanasi oy nurida yanada jozibali ko'rinardi. U mening tanamni o'rganar ekan, men hayajondan nafas ololmay qolgandim. Uning lablari, uning lablari. Ular mening tanamning har bir nuqtasini uyg'otdi. Bo'ynimni, yelkalarimni, ko'kraklarimni. U ularni avval mayinlik bilan o'pdi, keyin esa uchidan sekin tishlab oldi. Men urib yubordim. Bu lazzatdan boshim aylanib ketdi. Men uni mahkam quchoqlab, tirnoqlarimni yelkasiga botirdim. Uning issiq nafasi kindigimdan pastga tushdi. Uning tili. Men bunday lazzat borligini bilmagandim. Men faqat ingray olardim. U mening ayolligimni shunday ehtiros bilan o'pardiki. Men aqldan ozayozdim. Men butunlay unga taslim bo'lgandim. Nihoyat u ustimga chiqdi. Uning qattiq turgan vujudi oyoqlarim orasiga yaqinlashdi. Men uning kattaligini his qilib bir zum qo'rqdim. "Bo'shashing, jonim", dedi u pichirlab. Sekin ammo ustalik bilan ichimga kirgazdi. Men ko'zlarimni qattiq yumib, labimni tishladim. Bu og'riq va lazzatning portlashi edi. U bir soniya to'xtadi. Keyin sekin harakatlana boshladi. Chuqur va mayin. Har bir harakat bilan men o'zimni yo'qotib borardim. Bu shunchalik kuchli, shunchalik yangi his ediki. Men uzoqqa bormadim. Men qattiq qaltirab, uning yelkasini tirnab bo'shashdim. U to'xtamadi. U jilmaydi. Endi haqiqiy lazzat boshlanadi, Nafisa. Endi u tezlashdi. Uning har bir zarbasi meni lazzatning cho'qqisiga olib chiqayotgandek edi. Men uning belini tirnardim, oyoqlarimni uning beliga chirmadim. Uning ingrashi mening ingrashim. Biz ikki vujud emas, bir butun olov edik. Nihoyat u chuqur ingrab, sochlarimdan tortgancha ichimga otildi. Men ham uning ortidan larzaga keldim, butun tanam qaltirab bo'shashdi. Biz bir necha daqiqa shunday qoldik, terlagan, hansiragan, ammo allaqanday bir g'alati, gunohkor baxtni his qilgan holda. Ertasi kuni tongda uyg'onganimda tanam og'riqdan zirqirardi. Ammo lablarimda uning bo'sasining ta'mi, qalbimda esa iliqlik bor edi. O'sha kundan keyin bizning yashirin hayotimiz boshlandi. Kunduzlari shunchaki qo'shnilar. Kechalari esa imkon topildi deguncha o'sha uzumzor soyasida uchrashardik. Biz gaplashardik, kulishardik va sevishardik. Har bir uchrashuvimiz avvalgisidan ham otashinroq bo'lardi. Men uning tanasini o'rgandim, u menikini. Biz bir-birimizga to'ymasdik. Men endi avvalgi tortinchoq qiz emasdim. Men sevgan va sevilgan ayol edim. Men undagi bu o'zgarishni his qilardim. Men senga uylanishni istayman, Nafisa, dedi u bir kuni sochlarimni silab. Sensiz yashay olmayman. Sen men uchun birinchi va yagonasan. Yuragim erib ketdi. Bu men orzu qilgan so'zlar edi. U meni nafaqat tanam uchun, balki qalbim uchun sevgan edi. Bugun biz turmush qurganmiz. Baxtlimiz. Har gal o'sha yozgi tunni eslasak, ikkimiz ham jilmayib qo'yamiz. Chunki bu nafaqat mening birinchi kecham, balki bizning abadiy sevgimiz boshlangan o'sha sehrli tun edi.